40 bosh. Mana 40 bosh qo'y keldi. 40 bosh, xudo xohlasa, arashan hammasi. 40 bosh mana. Birinchi partiyaga, xudo xohlasa, bo'g'ozlar. Jo'rabek, liniyasi bor dedingiz, liniya. Liniyasi, xudo xohlasa, Bayer bor, Gulliver bor, Красавчик bor, hammasidan bor. Borzidan ham bor, xudo xohlasa. Har xil ekan liniyasi. Qo'chqor, xudo xohlasa. Bu qo'chqor. Ha, qulog'i 20. Quloq 20. Ha. Quloq tashlab turishlarni qaranglar. Qulog'i haqiqiy 20 ekan mana. Ishqiboziga sotamiz lekin buni. Ishqiboz sotasiz. Ha. Yaxshi narsa ekan. Ikki tish ekan. Ikki tish. Bo'yini ham o'lchab ketaman. Mana, hurmatli obunachilar. Mana. Yerdan bo'ylari. balandligi mana. Qirg'iziston qo'ylar o'zi bo'yi baland bo'ladi hammasi. Chiqqaniga xursand, hurmatli obunachilar. Ko'rindi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, akalar, ukalar. Xudo xohlasa, sizlarga mana bunaqa arashan порода, arashan qo'ylar yetib kelibdi. Qo'ldan kelgancha sizlarga yoritib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Bugun video qiziqarli bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p, biz video съёмка larimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha arzonchi оптом chi deb nomlangan Tepako'rg'on shahridan olib boryapmiz. Video yoqsa, bittadan layk bosib, xo'p, mana bunday qo'ylar, arashan qo'ylar qilib yurgan aka ukalarga jo'natib qo'yasizlar videoni. Xo'p, hafta kunimizga bugun 24 fevral, seshanba, 2026 yil. Hammalaring kunlaring xayrli, barakotli o'tsin deya, shu o'zimizni akamiz arzonchi Abrobekni xonadonidan boshladik. Abrobek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, obunachi, yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, chiroyli qo'zilar keldi bugunga. 40 bosh. Mana 40 bosh qo'y keldi. 40 bosh, xudo xohlasa, arashan hammasi. 40 bosh mana. Birinchi partiyaga, xudo xohlasa, bo'g'ozlar. Mana, birinchi partiyaga, xudo xohlasa, bo'g'ozlar ekan. Abrorbek, bularni arashan zo'rlardan olib keldim dedingiz. Liniyasi bormi? Liniyasi bor. Ha. Liniyasi bor ekan, hurmatli obunachilar. Oxirigacha ko'rib turasizlar. Liniyalarni ham aytib o'tib ketamiz. Ha, ko'rib turasizlar, hurmatli obunachilar. Video yoqsa, bittadan layk bosib qo'yasizlar. Yuzlariga e'tibor berasizlar, to'nlariga e'tibor berasizlar. To'nlari ham juda chiroyli. Hamma yog'i kelgan. Tuyoqlarga e'tibor berasizlar. Tuyoqlari ham o'ta baquvvat ekan mana. Xudo xohlasa, Qirg'izistondan kelganiga necha kun bo'ldi bularni? 3 kun bo'ldi, xudo. 3 kun bo'ldi. Yeb ichishlari sinovdan o'tgan. Sinovdan o'tgan. Yeb ichishlari sinovdan o'tgan ekan. To'nlari ham juda chiroyli ekan mana. Quloq Oppog'idan ekan mana. Hamma yog'i zo'r. Xo'p, xudo xohlasa, bugun necha partiya qo'yib chiqaramiz? 3 partiya qo'yib chiqaramiz. Hammasi, xudo xohlasa, urg'ochi bo'ladi. Hammasi urg'ochi bo'ladi, xudo xohlasa. Qo'chqor so'raganlarga bormi qo'chqor ham? Qo'chqor degan zo'ri bor. Bo'ldi. Qo'chqor so'raganlarga ham qo'chqorlar bor ekan. Qorin tashlab qo'ygan ekan, mana bular bo'g'oz bo'lsa kerak, adashmasam. Xo'p, oxirigacha ko'rib turasizlar, hurmatli obunachilar. Sekin-sekin buni ma'lumotini olaveramiz bir qator. Mana qo'ylardi. Xo'p, birinchi partiyamiz nechta dona, Abrarbek? Birinchi partiyaga, xudo xohlasa, 11 dona. Birinchi partiya 11 dona. 11 dona. 11 dona mana chiroylilardan ekan. Mana bu доллар цвет deydimi, Abrarbek? Ha, shunaqasi. Dollar bir dona цвет. bor. Mana bu afg'onga ham o'xshab ko'targan lekin. Afg'oni ham bor ikkinchi partiyaga. Ikkinchi partiya afg'oni ham bor. Afg'oni ham bor. Afg'on ishqibozlariga oxirigacha ko'rib turasizlar, ikkinchi partiyada afg'onlari ham bor ekan, hurmatli Xudo obunachilar. xohlasa, hammasi chiroyli. Xudo xohlasa, yosh variantlari. Kelishtirib, chiroyli qilib berasan narxlarni. Qilib beraman, xudo xohlasa. Bo'ldi, yo'lda qilib berar ekanlar. Xo'p, доставка lar qayergacha qilib berasiz? Vodiy bo'ylab Toshkentgacha qilib beraman. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha бесплатный o'zlari yetkazib olib borib berar ekanlar, kelishib olsangiz. Xo'p. Birinchi partiyaga 11 dona dedingiz a? Ha, 11. Birinchi donaga 11 dona ekan, yeb ichishlari sinab o'tgan ekan. Bir hafta yana sinab olar ekansizlar bemalol, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, liniyalari bor dedingiz. Abrarbek, liniyasi bor dedingiz, liniya. Liniyasi, xudo xohlasa, Bayer bor, Gulliver bor, Красавчик bor, hammasidan bor. Borzidan ham bor, xudo xohlasa. Har xil ekan liniyasi. Liniyasi har xil. Mana shu qo'yni bitta ushlang, mana shu qo'yni. Mana shu oq qo'yni ushlang. Mana shu bo'yini ham o'lchab, tishini ko'rsatib ketang, Abrarbek, sizga qiyinchilik tug'dirmasa. Yo'q, qiyinchilik, xudo xohlasa, tug'dirmaydi. Mana. Haqiqiy qo'yni oldi qo'yi ekan shu mana. Xo'p, mana. Yerdan Mana, xudo xohlasa, tishi ikki tish ekan. ikki tish qo'y ekan mana. Hurmatli obunachilar, juda chiroyli. Mana, hurmatli obunachilar, yurish turishlari juda joyida, hammasi ideal daraja. 80 ga olishaveradi hammasini. Bo'ylari 80 ga berasiz? Ha, 80 ga olishaveradi. Bo'ldi, bo'ylari 80 ga olar ekansiz, hurmatli obunachilar. Liniyalariga men javob beraman. Liniyasiga javob berasiz. Videolari bor, tashlab berasiz. Videolarini tashlab beraveradi. Bo'ldi, videolari bor ekan, tashlab berar ekanlar. Xo'p, Abrarbek, partiyalar ko'p deyapsiz. Narxiga o'taveramiz. Narxini, xudo xohlasa, 7,5 ham demaymiz bularni. Hop. 6,5 ham demaymiz, 6 million ham demaymiz. 5 million 900 dan beraman hammasini. 5 million 900 ming. 5 million 900 Liniyasi bor. Olsin. Arashan qo'ylar ketaverar ekan. Olsin, tez-tez olsin, tez-tez sotaman. Xudo xohlasa. Yana olishaveradi olgan odam. Chunki arzon qo'yyapman. Qirg'izistondan yana partiyalar kelaveradi. Keladi, xudo xohlasa. Yengil olib, Olishaveradi. Yengil bo'shataveraman deyaptilar. Xo'p, bir joyga olgan odamga 11 donasini 5 million 900 dan deyapsizmi? 5 million 900 dan. Xo'p, hammasini olgan odamga xayrni qilib berasizmi? Yana? Yana ozgina o'tib beraman. O'tib berasiz, o'tib beraman joyi bor a? O'zi yengillaytdim, Murodjon. To'g'ri. Endi Obunachilarimizga bir maxsus. Biz obunachilarga men qancha arzon chiqarib bersam, shuncha yaxshi. Lekin oyoq qo'li uzun. Bo'ylari ko'rdingiz, 80 ga olishaveradi. 80 ga olar ekansiz, hurmatli obunachilar. Mana yuzlari ham juda chiroyli, yuzlari ham. Orqalari ham kelgan. Chiqmaganda bular. Abrabek, bu bo'g'ozligi qanaqa, Abrabek, bo'ladi? Bularni sherigi bittasi tug'di. Hop, Bo'g'ozlig'i endi bizga ham bo'g'ozni bergan kechkiroq menimcha. Kechkiroq bo'g'oz. Ha, kechkiroq bo'g'oz. Mana, hurmatli obunachilar, kechkiroq bo'g'oz ekan. Xo'p, 5 900 dan ketaverar ekan. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha o'zlari доставка ni qilib berar ekanlar. Agar hammasini olsalaring, ofisimidan o'tib berar ekanlar. Xo'p, tanlab olishga qanday bo'ladi? Tanlab olish плюс i bo'ladi. Плюс bo'ladi, ha? Bo'ldi. Abrabek, partiyalar ko'p deyapsiz, keyingi partiyalarga o'taveramizmi? O'taveramiz sekin. Bo'ldi, hurmatli obunachilar, kuzatishda davom etinglar, bizda keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi ikkinchi partiya. Ikkinchi partiyaga ham mana bunaqa liniyasi bor, urg'ochilar ekan. Mana bu oxirigacha ko'rib turasizlar, sekin buni ma'lumotini beraveramiz. Abrorbek, ikkinchi partiyamizga necha dona buyurdi? 20 ta. Murodjon, ikkinchi partiya. Ikkinchi partiyaga 20 bosh ekan. Mana bunaqa juda chiroylilari ham bor ekan. Obunachilar, ko'rib turasizlar, yuzlari oq yuz, mana Qirg'izistondan kelgan. Zo'rlar ko'rinadi. Mana Ichida hammasi zo'r. Mana. Mana Hurmatli oq yuz obunachilar, hammasi. Oq yuz variantlari ekan. Quloqlarini qarang. Quloq tashlab turishlarni qaranglar, mana yuzlarini qaranglar. Yuzlariga e'tibor berasizlar. Orqalari ham juda zo'r kelgan, mana yuzlari ham tiniq. Xudo xohlasa, oxirigacha ko'rib turasizlar. Abrabek, buni pulni yengil qilib berasizlar buni, ha? Ha, buni yengil qilib beraman. Hammasini olishsa, xudo xohlasa. Bo'ldi, hammasini olgan odamga pulni yengil qilib, chiroyli qilib chiqarib beradilar. Xo'p, bo'ylarni nechaga beramiz, Abrabek? Bular Bular 75 плюс ga olishaveradi. 75 плюс ga olaver ekansizlar, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, yeb ishlari sinovdan o'tgan buni ham. Yeb ishlar sinov o'tgan. Bemalol bir hafta sinaverasizlar mana. Yuzlari ham juda chiroyli. Mana. To'nlari ham simjum variantdan ekan mana. Obunachilar, Bitta afg'oni bor ichida. Afg'oni, Bittami afg'oni bor. Afg'onni ushlab ko'rsat. Afg'oni ham ketaveradi ichida. Afg'on iloji bo'lsa ushlab ko'rsating, Abrarbek. Biz obunachilar qiziqqanlar bo'lsa, Mana bittasi. Shuni o'zini ushlangchi. O'ta To'ni, shars. to'nini qarangda. Mana. Orqalari ham Bitta bitta ko'rinsa mana zo'r ko'rinadi, endi 20 ta ichida ko'rinmayapti. Mana, chiroyli. Bo'ldi, qo'yavering, Abrarbek. Abrarbek, bularni yosh oylari qanaqa? Bular 7 oylik atrof. 7 oylik atrofida ekan. Juda yosh variantlar ekan. Yozga borib, qo'chqor qo'shib qo'yilsa, xudo xohlasa. Qo'chqor qo'shib qo'yilsa, mana. Xudo xohlasa, o'zlaring bolasini olaverasizlar mana. Uzoq yillar boqib yuraman degan hoji otalarimizga, aka ukalarimizga yaxshi zo'r variant. Oq yuz mana. Boqsang mana yoshini boq. Aldansang yoshiga aldan deydi-yu. To'g'rimi, Abrarbek? Ha, to'g'ri. Xudo xohlasa. Quloq tashlab turishlarni qaranglar ularni mana. Haqiqiy ammo yuzlari tiniq. Chiroyli qo'ylar ekan, hurmatli obunachilar. Xo'p, Abrarbek, доставка lar o'sha ketaveradi. Ha, доставка lar shu. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha o'sha ketaveradi. Hurmatli obunachilar. Xo'p, Abrarbek, buni narxini nima deymiz buni, Abrarbek? Narxlari xudo xohlasa yengil qilib beraman. Ikkinchi partiyaga mana ko'p soni 20 ta. Bular 5 million 600 dan berilsin. 5 million 600 ming so'mdan ketaveradi. Ha, 20 tasini olsin 5 million 600. 20 tasini olgan odamga 5 million 600 dan ketaveradi, hurmatli obunachilar. Yuzlari ham oq yuz. O'sha afg'oni ham ketaveradi, bitta ikkita afg'oni bor ichida. Xo'p, Afg'oni ham ketaveradi. Arashan o'sha hammasi liniyasiga men javob beraman. Bular liniyasi o'sha bitta hammasi. Liniyasi bitta, liniyasi bor lekin. Uyur deysizmi, красавчик hammasidan bor. Bo'ldi, liniyasi Haligi oddiy qo'y yo'q ichida. Xudo xohlasa. Liniyasi bor. Liniyani qo'ylar ekan, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, narxlarni. Abrorbek, bir joyga olgan odamga qayerni qilib berasizmi? Qayerdan qilib beraman, xudo xohlasa. Qayerdan telefonda aytib ketasizmi yo? Hammasini olishsin bo'pti. 100 mingdan o'tib beraman hammasiga. 100 mingdan o'tib berasiz, 2 million o'tib beryapsiz. 2 million o'tib beraman. Shunda qancha bo'lyapti? 5 million 500 dan olishsin. 5 million 500 mingdan ketaverar Mana ekan. mayda juda qilmay hammasini 5 million 400 dan olishsin. 5 million 400 dan ketaverar ekan. 5 million 400 dan hammasini olishsin. Tanlab olishi qanaqa bo'ladi? Плюс i bor. Tanlab Tanlab olishsin. olgan. Afg'onni o'zini olaman deyishmasin lekin. Ha, bo'ldi. Sherik qilib qo'shib bitta ikkita afg'onlari bor. Mana, hurmatli obunachilar, ko'rasizlar. Xudo xohlasa, yuzlari ham juda chiroyli. Oq yuz variantlar ekan, liniyasi bor. Yo'qsa aloqa ochib ko'rasizlar, xudo xohlasa. Soni serob. Soni serob ekan. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqa chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa, ishlarni bitirib beradi. Keyingi partiya o'tiramizmi? Keyingi partiya. Bo'ldi, bizda keyingi partiya. Zo'ri bor. Hurmatli obunachilar, bizda endi uchinchi partiya. Uchinchi partiyaga o'ta yosh variant ekan, Abrorbek. Barrasi, xudo xohlasa. Mana barrasini qidirdingizmi? Yoshini qidirdingizmi mana? Quloq chapishlarni qaranglar. Xudo xohlasa, sutga to'ygan qo'ylar. Zo'r ekan mana. Xolos. Orqalarini qaranglar. Abrorbek, bu qo'chqormi, sog'liqmi? Bunisi urg'ochi. Bunisi urg'ochi. Qo'chqor. Bunisi qo'chqor ekan. Biri qo'chqor, biri sog'liq. Qulog'ini qarang, tashlashlarini. Quloqlari ham zo'r ekan mana. Urg'ochini qarang turishini. Urg'ochi ham juda chiroyli ekan, a? Mana. To'nlari simjun ekan mana. To'nlari simjun. Mana. Orqalarini ko'rasizlar. Yuzlari ham juda chiroyli ekan. Xo'p. Abrorbek, xudo xohlasa, bunga ham yeb ichishlari garantiyani berasiz. Yeb ichishlari zo'r. Yeb ichishlari zo'r mana. Yemlarni yeb turibdi, xudo xohlasa. Yem yeb turibdi. Abrorbek, bo'ladi. Bo'yi nechiga beramiz, Abrorbek? Bo'yi 70 chiqadi. 70 chiqadi, a? Ha, 70 chiqadi. Bo'ylari 70 chiqar ekan, sutga to'ygan variant ekan. To'ygan. Haqiqiy yoshini maqamad dedingizmi mana. Biri qo'chqor, biri sog'liq. Ol tashlab qo'yinglar, xudo xohlasa. Baraka topasiz. Yoshidan olaman deganlar uchun qarang. Yoshini olaman degan. Qo'chqor qilib olaman deganlar uchun. Biri qo'chqor, biri sog'liqda olib tashlab qo'yishni maslahat beraman, hurmatli obunachilar. Xo'p, Abrorbek, qolgan ma'lumotlarni siz telefonda o'zingiz beraverasiz, telefon qilgan odamga. Buni narxiga o'taveraylik. Ikkalasini 8,5 ga olishsin. Ikkovini 8,5 ketaveradi. Ikkalasini 8,5 ga olishsin, xudo xohlasa. Vodiy bo'ylab Toshkentga Bitta yetkazib qo'yni berasiz. pulida. Xo'p, Abrorbek, buni xayri bormi? Telefon qilishsin, o'tib beraman. O'zi yaxshi narx aytyapman. O'zlariga o'tib berasizmi? Ha, o'zlariga o'tib beraman. Telefon qilgan odamga o'tib beradigan joyi bor ekan. Bemalol telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa. Qo'ziladi, bir biridan chiroyli. Отдельно, egizak emas bular. Egizak emas ekan, отдельно kelgan ekan. Xudo xohlasa, mana bunaqa chiroylisidan ekan. Xo'p, xudo xohlasa, telefon qilaverasizlar. Telefon qadamda ishini bitirib bergan. Abrorbek, mana bu ham sotiladimi? Ha, bu ham sotiladi. Quloq tashlab turishlarni qarang. Uchinchi partiyaga buni qo'yib yuboraman dedim. O'zi kelib qoldi. Oyog'i bilan. Bo'ldi, shuni ham сразу davom ettirib ko'taramiz, partiyaga o'tmasdan, keyingi partiyaga o'tmasdan. Qo'chqor, xudo xohlasa. Bu qo'chqor. Ha, qulog'i 20. Quloq 20. Ha, Quloq 20. orqalari. Orqalarini qaranglar. Orqa разрез qanaqa kelgan ekan. Oppog'idan ekan. Bo'ylari bir 80 atrof chiqadi bu ham. Bodom guli deyishadimi buni, Ha, Abrorbek? bodom guli, mana. Quloq tashlab turishlarni qaranglar. Qulog'i haqiqiy 20 ekan mana. Ishqiboziga sotamiz lekin buni. Ishqiboz sotasiz. Ha. Mana, hurmatli obunachilar. Juda chiroyli ekan. Narxini telefonda aytaman. Ha, telefonda aytasiz. Ha, qiziqqan odamga sotaman lekin. Qiziqqanlar aloqa ochib Bir ko'ragansizlar. dona qo'chqor bor, Bir dona zo'r ekan. Xudo xohlasa, urg'ochilar qo'shib olgan odamga chiroyli qilib berasizlar narxini. Beraman buni ham. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, urg'ochilardan qo'shib olinglar. Xudo xohlasa, narxini tashlashni. Quloqni qaranglar uzunligini. Mashalloh. Juda chiroyli ekan. Xudo xohlasa, bu ham Qirg'izistonda. Qirg'iziston Bishkek qo'yi ekan. Ha, Xudo xohlasa, sirg'alari ham bor. ishlaringni bitirib beradilar. Oyoq qo'llari etaverasizlar, oyoq qo'llari ham o'ta baquvvat ekan. Xo'p, Abrorbek, bugungi partiyamiz oxirgisimidi? Ha, oxirgisi. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, ketkazgan vaqtlarga rozi bo'lasizlar. Xudo xohlasa, kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, ishlaringni bitirib beradilar. Xo'p, xayoldan qochgan ma'lumotlar bo'lsa, gaplar bo'lsa, bemalol o'zlarining pastdagi nomerlarga aloqa chiqishlari mumkin. O'zlaringni qiziqtirgan savollarni, sizlarga savollarga javob beradilar o'zimiz akamiz Abrorbek. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'lasizlar.